Man xotinimni ikkita eri borlarga yomon ekan. Oo, mazza ekanmi aka? Vashshiy ekan. Mashinada yuraveringlar, ey. Xotinni yana bitta yerga ermasdan. Hop, to'ppa to'g'ri aka. Onda yursalaring, sizlar ham otga o'xshab ot keyin ana shunaqa ekan, ha. Ha. Ko'p gapirmayman. Amalama. Amal. Ovqatda keldim mana. Ha. Namazni oldiga ikki borib ol. Ag'ani o'zingiz kesib tashlayverasiz aka. Ha. Ovqatda makyonni oldiga kelyapman. Aha. Bu makyon ham tugaydi, tog'asi nima deysiz? Ha, u makon ham yomon bo'ladimi? Ovqatda borgandan Aha. keyin Instagramda ham ovqatda borishmayapti, to'g'rimi? Man ovqatda hali dadasini oldiga borsam, kuyovim ham ot ekan deydi, yomon ekan deydi. Ha? Ha? Qizim shunday deydi. To'ppa to'g'ri aka.